Assalomu alaykum, qadrli xaridorlar. Qashqadaryo chiroqchi farzandi Xolbek Mardonov polvon kelgan. Bilasizlar, Xolbek родной o'zimni amakim. 160 kilo вес lari, размер lari bizdan постоянно kiyinadi. Taniganlar bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'ying. Размер 160 kiloga, bilasizlar, bizda polvonlar 200 kilo, 180 kilo kelyapti, bemalol tushadi. Shalvorlar bilan birga. Uyimdagi kurtka ham xuddi shunaqa. 140, 160 kiloga bemalol tushadi. Narxlari bizda, bilasizlar, bizda oxirgi narxlar. Kutamiz Abu Saxiy Center, 2 qavat, B 88 do'konda. Qadrli Nodir Judo xaridorlari, bizga безрукавка. Kolumbiya, mana 8 XL Xolbek polvonga bemalol tushyapti. Fleece material, oqirmaydigan, narxiga e'tibor qiling. 4 XL dan 8 XL gacha bo'lgan размер lar 200 ming so'm. Nihoyatda arzon, aslida 500 ming sotilgan. Bularni расцветка si juda ham ko'p. Egnimda kiyib turgan Adidas ikki yoqlama keladi, 200 ming so'm. 4 XL dan 8 XL gacha. Xilma-xil расцветка lari bor. Bemalol bularni hammasi 100 kilodan 170 kilo, mana, размер ga bemalol tushadi. Расцветка juda ham ko'p. Kutamiz Abu Saxiy Center. Ikkinchi qavat, B 88 do'konda kutamiz.